Nimaga meni saharligi turg'izmadinglar? O'zi jimitdikkina joning bo'lsa, balo bormi senga tutib? Tutaman. Teringda faqat suyak qopti, skelet bo'lib qolma yana. Siz o'sha teridagi yog'i ketkazishni o'ylang. Zori ozib qolarmi deysiz? Opa! Ha, nima, sovchi keldimi? Yo'q, bilmay suv ichib qo'ydim. Ochildimi og'zim? Bilmay ichgan bo'lsang ochilmaydi. Eshik taqillasa o'zim ochaman. Ovqat tuzini ko'rib ber. Uyalmaysizmi? Men ro'zadorman, ochilib ketadi. Ro'zadorman, uzog'i 2 kun. Baloni yebsiz. Meni nafsim balodir, yonor o'tga solondir. Ha, chidolmay ochib yubormoqchimisan? E, qatta o'zi bor yo'g'i 5 soat qopti-yu. Tupugimni yig'ib-yig'ib yutordim. Ochilmadimikan og'zim? Etilimi nima yesang ochilmaydi. Kaltak yesang ochilmaydi. Shu man bir bitta ro'za tutmay ekan.